Alaykum, Qaynoq o'zida ashaddiy obunachilari. Like, подписка sizlardan aylansin, bitta tashlab ketinglar. Xo'p, bu yerga 500 talik qo'yilgan. Hozir Bo'stonliq, Toshkent Bo'stonliq tuman Chorvoqqa kelganmiz, akalar. Atmosfera juda juda boshqa. O'ta. Ko'ringlar. Shu havoni o'zida birinchi, ikkinchi etajda тёплый pol bor ekan. Shuni o'ziga qo'yib bergan зимний basseynlargacha, basseynlarni ham ko'rsatib o'tib ketay. Зимний basseynlarigacha, palxona, hamma yo'qlari bor. Chetlar akalar isitib beryapti. Basseynlari mana. Xo'p, bu qo'yilganmiz garantiyalar 2 yil aytilgandek, xo'p, 2 yil garantiyasi temir sohasiga, 1 yil garantiyasi elektronika sohalariga. Bizda qo'shib beriladigan narsa 2 yil garantiya. Xo'p, stabilizator qo'shib beriladi. O'zini maxsus чётка si bor. Ha, xo'p. Qayta shlankalari, motor miyalari, hamma yo'qlari qo'shib beriladi. Ha, akalar, listlari to'rtli lista bo'ladi. Narxiga keladigan bo'lsak, narxi 1700 dollar. Ha, Xudo xohlasa jo'natib berib anaqa qilganmiz. Akalarimiz maza qilishyapti. Like, подписка ni ayamaymiz, sog' bo'lasizlar.